Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, Savdo.uz kanaliga xush kelibsizlar. Hurmatli obunachilar, biz yana o'sha MTech firmasidagi mana bu elektr skuter motorollar bilan tanishtirishga keldik do'stlar. Manzilni eslatib o'taman, Farg'ona viloyati Qo'qon shahri, Alisher Navoiy ko'chasi, Malina chorahasi yoki Mashrab ko'chasiga kiruvchi choraha desa ham hamma biladi. Mana bu elektr skuter motorollar do'konini ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Narxlarga hurmatli obunachilar e'tibor berasizlar. Bo'lmasam boshlayveramiz Ibrohimjon. Mana bu motorollardan boshlasak, tanishtiring Ibrohimjon. Bizda keyin bitta narsani aytib o'taylik. Xo'p, bizda faqat naqd savdo. Click Payme bor. Kreditga yo'q. Demak, sotuv usullari Click Payme'ga qilinadi, naqd pulga, kredit nasiya yo'q. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, shuni bir oldindan uzr so'rab qo'yamizda. Shuni eslatib o'tamizki, nasiya savdomiz yo'q. Ibrohimjon, bo'lmasam boshlayveramiz mana shundan. Bir tonnali aka. Xo'p. 58 akkumulyator, amper. Nechta bo'ladi? 5 tonna 58 amperlidan bo'ladi. Balonlari ham katta, 500 ga 12 balloni. Aha. Masofa bosib o'tishi 50 km'dan oshiq yuradi aka. Aha. Nech soat davomida to'ladi? 6-8 soat davomida to'ladi. Xo'p. 50 km yuradi. 50 km'dan oshiq yuradi. Tezligi? Tezligi ham 50-60. 50-60. Narximiz? Narximiz aka 1400 dollar oxirgi narxlari. 1 tonnalik. 1 tonna. Bo'ldi, tushunarli. Ketdik, davom etamiz. Bunisi 1,5 tonnalik. Xo'p. Bu ham 58 motor miyalari 1,5 ming, balonlari 500 ga 12. Aha. Tezligi 50. 50. Balon kattasi hisobiga 50 tezlik. Agar bunga kichkinaroq balon qo'ysa, bundan ham tezroq yuradi-yu. Endi balonga nisbatan kamroq yuradi. Hamma funksiya, hamma qulayliklar hammasida bor-a? Pultlarigacha bor. Aha, to'xtalib o'tmaymiz, tabloliga. Tabloli. Bo'ldi. Xullas, hamma funksiyalari bor. Tabloligimiz, narxi buni oxirgi narxlarini aytamiz, 1350 dollar. Hozir mashina o'tib ketsin. Kamaz 1350 dollar. 1350 dollar. Demak, taqalgani. Taqalgani. Tushunarli. Mana bunimiz. Bularimiz 1 tonnali ikkovsi. Ikki xil ko'rinishdagi. Xo'p, rangi. 50 52 amper akkumulyator. Kimini 58ligimiz ham bor, hozir tugab qoldi. Bor, bunisi ham 58 amperli bo'ladi u. Aha. Uni narxi 1200 dollar bo'ladi. Mana shu tabloda. Bularning narxi 1150 dollar. Oxirgi narxlar. Ular narxi tushib qolgan, skidka narxi. Demak, bu skidka narxi 1150 dollar. 1150 dollar. Bu har dorga beradigan narximizmi? Har dorga beradi. Tushunarli. Qani endi kabinalik. Kabinaligimiz bu 600 kilolik. Xo'p, 600 kilolik. 500 kilo ham dedim. Farqi 500 kilo bilan 600 kilolikning farqi 10 santimetr bo'ldi. Xo'p, hech qancha farq qilmaydi. Qulayliklar endi ichida. Pechka, magnetofon, lukida nima, ventilyatorlar bor, luki bor. Tepa chiroq yonadimi yo fasonga mi bu? Yo'q, hammasi yonadi. Yonadimi? Luki bor dedingiz. Xo'p, endi bu rulmas ekan-a? Yo'q, oddiy rullar bo'ladi bu. Bu nima? Mototsikl rul. Dvornik. Dvornik. Pechka. Ventilyator. Hamma yo'q bu. Poli. Polilar necha bor? Bo'ldi, tushunarli. Pultlari bor. Pultlari. Mana bekitamiz. Hoppa. Yengil bekilar. Bo'ldi. 600 kiloligimizni, kabinaligimizni narxi? Oxirgi narxi 1550 dollar. 1550 dollar. Demak, bu уже taqalganimi? Taqalgan. Bo'ldi, tushunarli. Mana buni tanishtiring. Bunimiz ham 600 kilolik prostoy. Xo'p, aha. 52 amper. Aha. Nimalari, oldi dugalari ramadan o'zi chiqqan. Xo'p, zashitni dugalari ham mashina ekan-a. Masofa bosib o'tishmi ham 50 km'dan oshadi. Kilogrammi qancha edi? 600. 600. Puli? Puli buni oxirgi narxlarini 1130 dollar. 1130 dollar. Do'stlar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Aha. Bo'lsa endi shuni sizga navoratliroq. Masalan? Masalan, faras boshqacha. Oldi tormoz bor mana. Mana? Tormoz bosganda uchov baloni ham shu edi. Hop. Tezligi 70. Hop. Akkumulyator 52. Aha. Akkumulyator necha dedingiz? 52. Nechta bo'ladi? 5ta. 5ta bo'ladi. Hammasi 5ta? 5ta hammasi. Xo'p, 5ta. Narxini ayting. Buning narxini 1150 dollar. 1150 dollar. Taqilgani? Taqilgan. Tushunarli. Mana buni ayting. Biz endi qo'y shuni navesligi. Navesligi. Xo'p. Zonti bor ekanda. 45 amper. Xo'p, 45 amper, 5ta akkumulyator.
Ha bu ne bu? Mene. Tuman keler. Bunu o yüzden zaten aynı giyen var. Aha. Hiç kopu giyen var. Demek koysa bu lan. Koysa bu lan. O yüzden de. Ale stoy kasa giyen var. Labo boyun. Neç tonlarlı dediniz bunu? 600 kiloluk. 600 kiloluk. Pasajir oladı. Ruchnoy hem yok. Funksiyonları var. Tezligi hem 50. Tezligi 50. 1 saat 600 adamda tuladı. 6-8 saat. 6 saat 800 adamda tuladı. Tezligi 50. Neç kilometre geçe baradı şunda? 50 kilometre. Hemen şuna kadar. Narxı? Bunun narxı, oxirgi narxı 1200 dollar. 1200 dollar. Kami varmı yok mu? Yok, oxirgi narxı. Demek takal gene, şunarlı. Buna şimdi kut şunu pol kabine deydi. Pol kabine, aha. Diğerine nisbet ama etik. Şunda kalıp paket mi bir orta, kalır da ablan varsa. Şunda kısa yapılır. Kabinelik olalı. Kabine. Polunu kabinelik olalı. Hop. 45'liden 5 akümülatör. Aha. 600 kilogram. 600 kilo alı gene. Hop. Hemen kuleylikler bunda hem var, doğru mu? Narkı ne ettin? Narkı bunu 1270 dolar kadar almış. 1270 dolar. Bana formatlı obunatçılar, laboboyu var. Oyun artıkçı, çırak, pavarotnik, signal, signalizasyı varabilir ama. Arka stopları 600 kilo oluyor. 600 kilo. Şunarlık. Bana formatlı obunatçılar, kursatıp koyamam da. Hop, şimdi narkı tarafı varamız mı? Kettik. Xo'p, hurmatli obunachilar, nomerlar shu ekranda bo'ladi. Demak, qo'ng'iroq qilib zakazni beraverasizlar. Mana shundan boshlayveramiz. 1 tonnalimiz, qora svetda. Xo'p, 1 tonnaligi. Xo'p. Ha, endi bu mashinaning rolidan ekan-a. Tablolar yonadi. Tablolari hamma yo'q, zadnik kameralarigacha bor mana. Zadnik kameralarigacha yonadi. Shunarli kameralar yondi. Avtomat. Bo'lik chexol bo'lgan, tayyor. Demek tepede lüku var ekan. Lüku var, ventilatörü var, pişkası var, metafon, bluetooth'lik. Metafon, bluetooth'lik. Flaşka? Şuadı. Şuadı. Hop, bana indi, oynat. Bu targıçları var. Hani? Oh, bu. Bir kılıçlar yap. Değil mi alaka? Bakoy oynayları var. Bir tonnalı dediğimiz mi? Bir ton. Akkumülatörü 58 amper. Aha, yani 5'te böyledi bunu diyor. 5'te 58. Hop, oldu dugaları yap var ekan, zahşitli dugaları. Xo'p, buni ko'tarish osonmi? Ha, bitta qo'lda ko'taradi. Bitta qo'lda bir kishi ko'taraveradi, to'g'rimi? Narxini ayting. Narxi buni bir vabshe narxini tushirib qo'ysa. Xo'p, qancha tushirdi? 750 dollar. 1750 dollar 1 tonnalik kabinalik. Rullik. Rullik yana. Balonlar, aksessuarlar hamma joyda sotuvda bor, akkumulyatorda. 5 ta akkumulyatorlik. 5 ta akkumulyator. Yana bir bor narxi 1750 dollar. Bunga keyin generator ham qo'yib beraveramiz. Generator. 50 dollarga generator qo'yiladi. Tushuntiring, nima u? Gibrid bo'ladi. Benzinga ham yuradi, elektrikga ham yuradi. Benzinga yurib turgan holatda zaryad ham berib ketadi. Xo'p, demak, kelinmidek qilamiz. Bugungi videomiz sallohasini gibrid motorroller deb. Ha, gibrid. Qilib berasizlar, to'g'rimi? Qilib beramiz. Demak, gibrid motorrollerga murojaat qilinaveradi o'zingizga. Tushunarli. Qolgan summasini kelishilaveradi, plus minusini. Tushunarli. Demak, hozirgi mana bu narxi 1750 dollar. Taqilganimi? Shunarli. Xo'p, mana buni ayting endi. Bunisi ham xuddi shuni bitta oldingi chiqqan ipsiyasi. Bu ham rulli, magnetofon, avtomat korobka. Buni avtomat korobkasi shaybali bo'ladi. Xo'p. Bitta oldingi chiqqan ipsiyasi. Aha. Lekin qulaylik funksiyasi bir xil. Aha. 1 tonna, xuddi shunaqa 58 amper. Narxi? Narxi 1750 dollar. 1750. 750 dollar. Xo'p. 1 tonnalik. 1,5 tonnalik. 1,5 tonnalik. Bu ham endi xuddi shunaqa rulli, magnetofon, luk, pechka, zadniy kamera, signal, signalizatsiya, pult, mult ham yo'q bor. Narxini ayting. Narxi buni 2300 dollar. 1,5 tonnalikda bu. 2300 dollar. Kami bormi yo'qmi? Qolgan telefondami? Oxirgi narxi. Xo'p, endi mana buni tanishtiring. Bunimiz endi labosda. Xo'p, 1 tonna yuk olaveradi. 1 tonna olaveradi, xo'p. Akkumulyator 58 dan 5 ta. Aha. Masofa bosib o'tish buniki ham 50 km'dan oshib yuradi. Aha. Qulaylik funksiyalari. Pultlari bor. LED faralar, signalizatsiya hamma yo'q bu. Zashitni bo'ldi. Passajir oladi. Spinkasi. Mana shuni ochsak bo'ladimi? Xo'p. Pul topar ekan da bu ham. Tirichilik qilsa bo'laveradi. Xalajinni qilib olsa ham bo'laveradi. Demak, bulochka non tashlasa ham bo'laveradi, to'g'rimi? Mana kimga yopiq kabinalik, yuki ham kabinalik kerak bo'lsa, Ibrohimjonga qo'ng'iroq qilaverasizlar do'stlar. Mana osongina yopilar ekan. Xo'p, Ibrohimjon buni sal mana aroqdan olaman uzoqroqdan. Narxini aytaylik.
1850 dollar. Kami var mı yok mu? Oxirgi narxi, taqalgan narxi. Dostlar, 1850 dollar. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. İçeriye kiramiz mi? Hurmatli obunachilar, nomerlar ekranda bemalol qo'ng'iroq qilib zakazni beraverasizlar. Qaysidan boshlaylik? Ana endi elektr skuterlar. Bu ham kvadratsikldirmi buni? Yo'q. Buni o'zini laqabi va invalid deydi. Invalidka. Xo'p. Arqasi passajer bo'ladi, yuk ham oladi, yig'iladi. 4-32 amperdan bo'ladi. Aha. Masofa bosib o'tish uchun 50 km. Hamma qulayliklar bor. Pul, signalizatsiya, tablo, tablo, planshet. Tablosi ham tsifrovoy, a? Aha. Xo'p. Planshet tablo deydilar. Zashitni dugalari, nikel, amortizator, signal, signalizator, pavorotlar bor. Arqa tormoz, ruchka tormoz. Arqaga passajir, oila bemalol keta oladi. Yig'iladi. Yig'iladi, yuk esa olsang bo'laveradi. 250 kg yuk ham oladi. 250 kg yuk oladi. Ana endi narxini ayting. Oxirgi narxi 950 dollar. 950 dollar. Lekin kattagina ekan bu o'zi ham. Kam bormi yo'qmi? Yo'q, oxirgi narx. Oxirgi narx. Tushunarli. Buni endi sen kichkinaroq beradi. Bu 200 kilo oladi. 200 kilo. Xuddi shunaqa 4-32 amper. Xo'p. Signalizatsiya, hamma qulayliklari bor. Bunda nima bo'lsa, bunda ham xuddi shunaqa. Xuddi shuna qilib oilasini olib yursa bo'laveradi bunda ham. Betadan tushadi. Passajir. Passajir spinka bilan. Bet tushadi. Xo'p, demak arqamacha o'tirib bo'laveradi. Arqamacha o'tirib bo'ladi. Bo'ldi, tushunarli. Buni funksiyasi shunaqa ekanda. Buni narxi 850 dollar oxirgi. Ha. Lekin puli arzon ekan. Puli arzon. 850 dollar bu oxirimi? Aha, oxirgi. Do'stlar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Buni mana onisi, mana oni mini variant. Hop. Mini varianti bunda 20 amperdan 5ta bo'ladi. Hop. 40-45 km yuradi. Tezligi? Tezligi ham 40. 40. 6 soat, 8 soat davomida to'ladi. Uy sharoitida bemalol to'ldirsa bo'laveradi. Hamma qulaylik bor, lekin orqaga passajir bitta olar ekan. Bitta olar. Bu ham o'sha yukxona bo'ladi. Bo'ldi. Endi sursa. Narximizni yana bir bor? 920 dollar. 920 dollar. Qolgan telefondami yo taqalganimi? Sizga tushib beramiz. Demak, ozgina kami bor. Xo'p. Endi bu skuterlarimiz ichkarida. Xo'p, Ibrohimjon ko'p obunachilarimiz o'tgan safar yozishdi-da. Xo'p, mana bu skuterlar, mana bu motoroller kabinalarga prava kerakmi, kerak emasmi? Aniq. Hozir, umuman so'ramayman. Ichkari kiraveramiz, aha. Mana ularni ham bir maqsad, kichkinalar, bir kishilik. Demak, prava shart emas. Hech qaysini sizga. Prava shart emas. Prava so'ramang. Tanishtiring. Bunisi o'sha bir kishilik. Cholski deydi. Buni na bo'lib yig'iladi-da bu. Ali Detski ham olinadi. Yoshroq odamlar. Masalan, yoshroq odamlar ham shuni olib yursa, maqsad. Endi to'g'risi, oyoq og'riqlarda ham minib yurganini ko'rdik-da. Mana shu modeldan olishyapti ekan. Qo'lilar hammasi bor. Hammasi. Qo'l torimizdan bor, oyoq torimizdan. Bozor uchariga, masjidga, bozorchaga bemalol ishni bajaraveradi. Narxini ayting endi. Hamma gap narxda. Buni narxi faqatgina 740 dollar. Xo'p. Xuddi shuni mana mini varianti, sal kichkinaroq. Aha. 700 dollar oxirgi narx. 700 dollar. Nechta akkumulyator bo'ladi bular? 5ta 20lik. 5ta 20likdan bo'ladi. Sotuvda bu akkumulyatorlar bor-a? Bemalol. Bor. Tushunarli. Buni ichi kattaroq, orqasiga İki oladı. İki oladı. Hop, tanıştırın. 5'te 20 amper bunda. Hop. Bunda hem şu planşet, tablo, aha, bu dormuz, ayak dormuz. Hemen böyle. Tezliği benim için 40, 50. 40. 40. 40. Masofası? Masofa basıp ölçüşem şu 40-45 km öyle. Şunarlık. Şimdi narf ne diyor? Narfı 950 dolar. 950 dolar. Bunun bagajı var mı? Bagajı sandıkça bulan. Neyse böyle. Hop. Şoför arkaya iki kişini aladı. İyi bagaj çatısı hem var ekan. Bagaj ha katta gene iken. Arkasından var mı ötüne? Oldu. Oldu. Narkı? 950 dolar. Ahır gene. 950 dolar. Bu takal gene. Takal gene. Şunarlık. Bak o an ularımız ki. Şunu şeriki. 950 dolar. Takal gene mi? Takal gene. Şunlarlı. Hürmetli obunachilar, Ibrohimjon ukamizni nomerlarini ekran ostiga qo'yib qo'yaman. Bemalol qo'ng'iroq qilib zakazni beraverasiz. Xo'p, yangi modellar keldi deb aytdik. Yangi model skuterlarimiz kelgan. Xo'p. Aha. 6ta 20 amperdan. Qaysi birini aytyapsiz? Mana ikkovini aytyapsiz hozir. Xo'p, tanishtiravering. 6ta 20 amperdan. Xo'p. 60 km yuradi. 60 km masofa mı ya tezlik mi? Masofa. Tezliği 55. 50-55. Ha, 50-55. Hop.
Hamma qulaylik, funksiya, tablo, monitor. All the seats at the trosta. Arka trosta. Bu degani ruchnoy mi, ayaqda bo'lam turadi? Yo'q, all the seats tormiz, arka trosta. Trosta bo'ladi. Xo'p. Arkada bagajı var. Lekin kottagin ekan, ha? WhatsApp deymizmi? WhatsApp. Narxi? Oxirgi narxi 730 dollar. 730 dollar bu uje taqalgan. Taqalgan. Tushunarli. Balonimiz bu ham 6 ta akkumulyator. Buni endi ko'rinishlari boshqacha. Xo'p. 6 ta 32 million. Aha. Bu ham arqasi oldi nima bo'ladi? Jix bo'ladi, arqa tros bo'ladi. Tomimiz. Xo'p. Bu ham yangi sifralar tabloda. Aha. Masofa bosib 100 km'dan aşır yuradı. 100-110 yuradı. Tezligi? Tezligi 55 tezligde yuradı. Narxımız? Orası bu. Narxımız bunu 780 dolar. 780 dolar bana o köyü. Kızıqqallar, qo'ng'iroqlar orasılar. Yuyam 6-2 dedi. Aha. Bu gazetin bunu sal korunmuşken başkası. Hop. Oddiy tabloda. 6-2 yandı. Tezligi 55. Masofa bosib o'tishi 70-80 km. Narximiz? Narximiz 680. 680 dolar. Hop. Bunimiz endi klassiki. Aha. 5'de 20. Hop. 5'de akkumulyatori? 20 litrdan. 20 litrdan. Aha. Bu yan arkası oldu jitkis, arkası tros. Tizliği 50-55. Masofa? 60 km. 50-60 km. Geçi yuradı. Olsa 8-10 da tuladı. Narxımız? 680 dolar. 680 dolar. Hop, bana bunlarımız için. Bunlarımız indaki bu bana şu yangi. Yangiliğin bu ne? Yangili. Yadaya firmanı. Hop. Akkumulyatorga garantiyası 1 yıl. Hop. 1 yıl garantiyası veriyoruz. Yani tablo oldulari bu ham jikkis, arkasi prosta bo'ladi. Mhm. O'zi ko'rinishlari ham boshqacha, parkovka rejimlari bo'yicha bor. Endi buni orqasida bagaj bo'lmaydi, kishi bemalol harakatlanadi. Tezliklari? Tezliklari 55. Masofasi? Masofasi 100 km. 100 km-gacha boraveradi bemalol. Demak, akkumulyator katta. 5 ta bo'ladi bunda. 6 ta bo'ladi. 6 ta. 33 litr. Amperi kodda ekan. Ham 6 tali. Narxi? Buni narxi 870 dollar. 870 dollar. Batafsil telefondami endi? Xo'p, oxirgi ekan. Buni sal oddiyroq, bu ham 6 ta akkumulyator. Aha. Bu ham arkasi tros oldi jiks bo'ladi. Xo'p. Buni narxi 780 dollar. 780 dollar. Qulayliklar hammasi bor. So'ra o'tirmadim. Endi bular hozir yangi model. 100 km aniq yuradi. Yuradi. 6 akkumulyator. 6 akkumulyator 100 km yuradi. Xo'p. 1 yil garantiyasi bor. Ha, demak 1 yil kafolati bilan beramiz. Narximiz yana bir bor. 780 dollar. 780 dollar. Bu endi bu eng oxirgi. Menga buni rangi yoqdi lekin. Xo'p. Eng oxirgi bizga oldi arqa jik. Mana tarafdan olaman. Aha. Oldi arqa jik. Tablolari ham o'zgacha. Aha. Lekin hammasida tablo bor, hurmatli obunachilar. Buniki sal tablosi kattaroq mumkin. Ranglari boshqacha ekan. Oldi brendlari ham, birinchi brendlari yonadi. Yonib turadi. Yonib turadi brendlari. Aha. Tormiz bosganda, tormiz bosganda zaryad beradi. Shuna qulayligi ega. Qanday tormoz bosganda zaryad beradi? Tormoz bossa, to'xtashda tormoz bossa zaryad beradi. Shunaqa. Shunaqa funksiya bor. 3ta miyasi. Tushunarli. Nechta akkumulyatori bo'ladi? 6ta 38 litr. 6ta. 150 km dan oshib yuradi. Yo'q, qoyil. 150 km dan oshib yuradi. A necha soatda davom etadi? Yo'q, 6-8 soat davom etadi. Tushunarli. 150 km dan oshib yuradi. Oxirgi model. Putlari ham yo'q bor, signalizatsiyalar. Narxini ayting, Romjon. Narxi 1050 dollar. 1050 dollar. Kami bormi, yo'qmi? Yo, taqalganini aytdingizmi? Jichcha tushib beramiz. Demak, qolgani telefonda. Putlarimizdan jichcha-jichcha oxir-oxiriga tushib beramiz. Tushunarli. Ularni endi to'rtta akkumulyator.
Aha. Kafa kullanıştaki 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aha. Ayting da. Mana 3 ovi 330 dollar. 330 dollardan. Mana 3 ovi 370 dollar. Endi buni ko'rin nimaga bunaqa desalaring, ko'rinishi boshqacha. Kichik qotaroq qo'yaman. Sal dizayn. Dizaynlarda farqi bor. Akkumulyator nechta bo'ladi bularda? 4 talilar bular-a. 35 40 km yuradi. 6 soatda bo'lar zarar. 6-8 soat. Tezligicha tezligi. Tezligi 40. Tezligi 40. Yaxshi, yomon emas. Puli ham arzon. 35 40. Manolarimiz endi mana shu yerda 5 soatga qaramiz. Xo'p. Xo'p, motorlari 500. Aha. U aqchun ular 300 mm bo'lsa, ular 500. 5 soatga 60-70 km yuradi. Yaxshi, masofasi zo'r. Masofasi zo'r. Tezligi ham 50. Tezligi 50. Pulichi. Pul aka 390 dollar. 390 dollar. Tanlab olish o'radi rangini. Qatgacha ko'rsatay 390 dollar. Hamma funksiya bor, tablo hammasida bor ekan. Mana shu tablo parkovka, bakovoy o'yini, mana shu kecha 390 dollar. 390 dollargacha mana tanlab olasizlar. 90 dollar. Tashlar, tanishtirdik. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana bu skuterlarga yana bir bor aytayapman. Ibrohimjon, prava shart emas. Yo'q, prava. Juda ham ko'p yozyapsizlar kommentariyaga, mana prava shart emas ekan. Bemalol olib, o'sha kuni minib ketaverasizlar. Xo'p, Rossiyadan ko'rgan obunachilarimiz bor, Koreyadan ko'rgan obunachilarimiz bor. Klik qilib tashlab berishsa, plastikka, to'g'rimi? Agrobankmi bordir u plastiklari. Dastavkasini uylariga sovg'a qilib jo'natib yuboraveramizmi? Jo'natib yuboraveradi. Laboyimiz bor, xizmatini o'zlariga qilasiz. Demak, labo bor, archazordan kamazlar ham bor, o'sha tarafga, voha taraflarga bo'lsa, chiroyli upakovkani chiqarib olsak, dastavkasi kelishiladi. Kelishmasdan obunachilar, endi mana bu ikkinchi do'konga kiramiz. Bu ham Ibrohimjonga qarashlik. Oching. Mana hurmatli obunachilar, o'tgan safar ko'rsatib o'tganimizdan narxlar bonus aksiya bo'lib qopdi, to'g'rimi? Chiroyli narxlarni qilib berasiz. Velosipedlar. Nishpildan nishpilgacha. Ya, elektro velosipedlar. Elektro velosipedlar. Aha. 380 dollardan. Xo'p. 440 dollargacha. Razmerlarini ayting, nechta? Razmerlar 20 emas, 20, 24, 26. Xo'p, hurmatli obunachilar, bularga endi bitta-bitta to'xtalmaymiz. Endi kimga qanaqa yoqsa. Xo'p, mana oyoq qo'yadiganliklari bor. Bitta amortizatorli, ikkita amortizatorli. Aha. Bu o'zi o'zlariga qarab. Hech bir ma'qul kelsa. Xo'p, shuna. Xo'p, mana hurmatli obunachilar, menga yoqadigan rangdan ham bor ekan, mokri deymiz. Nech bilman shu, Ibrohimjon? Mana shu aka 380 dollar deymiz. 380 dollar. Razmer necha deymiz buni? 24. 24. Akkumulyatori? Bitta bo'ladi, 48 kilometr. Nech soat yuradi? Nech soat davomida to'ladi? I nech kilometr yuradi? Xo'p, 40-45 kilometr yuradi. Tezligi 50 bo'ladi. 50 mi tezligi? Yaxshi. 6-7 soatda to'ladi. Narximiz? Narximiz 380 dollar. 380 dollar. Kami bormi yo'qmi? Yo'q, oxirgi narx. Oxirgi narxlar. Demak, xudo xolasa o'zlaridan birinchi qo'l. Xo'p, mana bularimiz. Mana bu detskiy samokatlar. Bular elektron emas, to'g'rimi? To'g'ri, detskiy. И mana bu velosipedlar. Gornelarimiz. 26 razmer bular. Bozordan arzon qilib berasiz, Ibrohimjon? Bexajolatmi? Hamma joyda aylanib kelishaversinmi? Xudo xolasa, hamma joyda aylanib kelishaversin. O'shalardan arzon qilib berasiz biz obunachilarga. Nishpildan nishpilgacha deylik endi. Endi mana shularda. 100 dollar, mana unisi 200 dollar. Katta ekanda. Aha. Katta endi bu hali yosh katta odamlarga mingan. Qolgani endi batafsil kelishsa yoki telefonda. Xo'p, bularchi mana bular. Bularimiz o'sha. O'shalar. Mana 26 razmerlar, koptor. Bular 20 elektron velosipedlar. To'g'ri, uni akkumulyatori turibdi. Uje dizaynlari yangilanyaptgani chiroyli bo'lib. Tushunarli. Xo'p, hurmatli obunachilar, kolaskalar ham bor. I detki velosipedlar mana. Nishpildan nishpilgacha deylik mana kolaskalarimiz. Kolaskalarimiz 630 ming so'mdan 1 million 630 ming so'mgacha. Bor. Bor. Dandami mana chetda. Tushunarli. Xo'p, Ibrohimjon, mana bu velosipedlarimiz chetda. 530 ming so'mdan 850 ming so'mgacha. 850 minggacha. Zontirli velosipedlarimiz? Zontirli velosipedlarimiz 1 million 550 ming so'mdan 1 million 550 ming so'mgacha. Bo'ldi, tushunarli. Xo'p, hurmatli obunachilar. Samokatimizdan bo'ladi. Qo'ng'iroq qilaverasiz. Xo'p, mana bu elektronli samokatlar. Tezligi 85. Bu mashina ekanda bu, tezligi 85. 1.5 ming motori.
Hop. Masofa bosib o'tishi 40-45 km. Turadi. Oldida mi lupa u, chirog'i mi? Lupa 3 ta farasi. Zo'r yonsa kerak. Tayyor deyotlarigacha bu. Yonadimi hozir? Yonadi, yoqadi. Yo'q, endi bu juda ajoyib ekan. Ana, yoriq zo'r beradi. Lupa. Bu tayyor deyotlarigacha. Hop. Rulini ko'tarsa bo'ladimi, tursa bo'ladimi, nima qilsa bo'ladi? Ligarovka qilsa bo'ladi. Sijeni ham xuddi shunaqa. Polni yig'iladi. Narxini ayting. Undan 600 dollar. 600 dollar. Kam bormi yo'qmi? Jichi shu beramiz. Demak, balonlar ham degani shiroq ekan. Mana bunimizchi. Bunimiz, bu ham Yadeya firmaniki. Aha. Turlarimiz firmasiniki. Xo'p. 40 km yuradi, 35-40 km yuradi. Tezligi 30-25 30 bo'ladi tezligi. Bu ham bir 6 soatda to'ladi. Bu monitorchasi bormi? Monitorchasi. Ha, shularni ko'rsating yangiliklar mana. Hamma ham skuterda yurmaydi-ku. Samokatda. Ha, samokatda endi to'g'ri, hamma ham skuterda yurib, kimdirga samokat yoqadi. Kimga mana? Endi buni qulayligi, samokatlar qulayligi. Hop. Yig'ishtirishatda. Ha, ana, domda yashaydiganlar olib kirib ketaveradimi? Yo'llar, mashinada bagajga shuni solib kirib ketaveradi bagajiga. Ye, zo'r ekan. Hop. Hop, endi necha kilometr yuradi? Qancha masofa bosadi? 40 kilometr yuradi. Bemalol. Tezligi ham 25-30. 3 xil rejimda yuradi. Eco, Drive, Sport. Sport deganingizdan tezroq. Tezroq bo'ladi. Tushunarli. Narxini ayting. Buni narxi 470 dollar. 470 dollar. Qolgani batafsil telefonlarmi? Xo'p, hurmatli obunachilar, Ibrohimjon ukamizning nomerlarini ekran ostiga qo'yib qo'yaman. Xo'p, sotuv usullari o'zlari aytib o'tdilar, naqd pulga va click payme orqali oldi sotdi qilinadi. Nasiya savdo yo'q, shuning uchun oldindan uzr so'rab qo'yamiz. Nomerlar ekranda bemalol qo'ng'iroq qilib zakazni beraverasizlar. Manzilni yana bir bor eslatib qo'yaman. Farg'ona viloyati Qo'qon shahri, mabodo Qo'qonga kelib qolsalaring, boshqa viloyatdan Mashrab chorahasi desalaring, Alisher Navoiy ko'chasi, Mashrab chorahasi yoki Malina chorahasi desalaring, mana svetofor bor. Shu chorahani yangi narsa joylashgan, mana bu elektr skuter, motoroller, velosiped, детский коляска, xullas hammasi bor do'stlar. Nomerlar ekranda Ibrohimjonniki, bemalol qo'ng'iroq qilib zakazni beraverasizlar. Do'stlar, bizni kanalimizdan uzoqlashmanglar, qiziqarli videolar hali oldinda. Sog' bo'linglar, rahmat.